Assalomu alaykum. Rossiya Odessaga 6 ta raketa uchirdi. Kecha Rossiya harbiylari Odessa viloyatiga 6 ta raketa uchirdi. Bu haqida Janubiy mudofaa kuchlari matbuot markazi rahbari Natalya Guminyonka tayanib xabar berdi. Qayd etilishicha 4 ta snaryad Odessaga turar joy hududiga fuqarolik korxonasiga tegib yong'inga sabab bo'lgan. Yana 2 ta raketa aeroportning avval vayron qilingan uchish-qo'nish yo'lagiga kelib tushgan. O'z navbatida Rossiya Mudofaa vazirligi Artsis, Odessa va Vosnesensk hududlaridagi harbiy aerodromlar Sof savdo internet magazini sizlarni Ramazon oyi bilan qutlaydi va qolaversa sizlarga maxsus skidka va sovg'alarni taqdim etadi. Gijjan 2 oy davomida yo'q qiluvchi maxsus vositalarimiz bor. 1 oy davomida 10-15 kilo semiruvchi samyuan va samyuanni katta akasi hisoblanadigan jenshellarni, qolaversa rejenshellarni taqdim etadi. Agar siz ozmoqchi bo'lsangiz, ko'proq ayollarimiz, qorni kattakalarimizga mana shu narsalar 1 oy davomida kamida 10 kiloga ozdirib beradi. Agar akalarimizning bo'ylari past bo'ladigan bo'lsa, 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'ylarini o'stirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalarda ham bo'yustirib beradigan mahsulotlarimiz bor. Temir turadiganini mana sportivni ko'rinish, ya'ni zalga chiqadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Bir oy davomida sizlar uchun skidkalarni taqdim etamiz. Yuqori aniqlikdagi qurollardan zarbalar berilgani oqibatida Ukraina harbiy havo kuchlarining aviatsiya texnikasi va qurol-yaroqlari yo'q qilinganini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, Rossiya bundan avval 2 marta Odessaga zarba bergan edi. Birinchi marotaba Rossiya pravoslav Pasxa bayrami arafasida Odessaga jumladan turar joy binosiga raketa zarbalari bergan edi. Hujumda 8 kishi jumladan 3 oylik chaqaloq halok bo'lgan. Keyin esa Rossiya Odessaning obyektlaridan biriga raketa hujumi uyushtirgan edi. Oqibatda 15 yoshli bola halok bo'lgan edi. 17 yoshli qiz esa jarohatlangani aytilgan edi.